Dostlar, eldimizde Köpel Türkmen Balxana. Hemmengiz bilasiz deb o'ylayman. Urganch, Yangiariq yo'lindamiz. Balxanadan o'tasa, Zekesh bor, Davdon. O'tgandan keyin chap tomonda yo'l bor, o'rtoqlar. Ajoyib arzon narxda yer o'rin sotiladi. Turkman mahallasi, o'rtoqlar. Do'stlar, yana shu eldimizdagi yer o'rin sotiladi. Asosiy gaz truba o'tgan ekan, ang? Gazdan muammo yo'q, ang? Gazdan muammo yo'q. Mandan o'ng tarafdan, ich chap tarafdan odamlar, xalq yashab turibdi. Размер i kelib o'tsak, Размер i 240 kvadrat. Ha. Dokumentdan 240. Dokumentdan 200, fundament so'kilib bo'lgan, подушка lar aytilgan, ikki toza maslab solingan bu. Armaturlarim chiqib turibdi, ang? Armaturlar chiqib turibdi. Esa bir qator qisqa tushuntirib o'tsak. Планировка sini. Планировка si beri kirgan yeri bo'ladi, dalani mini лестница si bor, bu yoqda zali, кухня si, спальня si. Orqasida bog'am bor ekan, ang? Orqasida bog'i bor. Bog'i yana aytilgan. Yashar bog' bo'ladi, ang? Bog' beri bog' bo'ladi, tualetlari, garajlari quyilgan. Летний tualet Ha, и garaj. Garaj, цокольный blokda aytilgan garaj. Yana do'stlar, dokumenti. Dokumentlar. Ko'chirmasi bor, ang? Ha, ko'chirmasi, shartnomasi, Так, hamma dokumentlari tayyor yani. Всё. Mana dokumenti kerak. Do'ppa to'g'ri notariusga borib, pulni sanab, oda o'tiraveradi, ang? Oda o'tiraveradi. Unda loyihasi ham chizilgan. Ha, shunday proyektda bo'ladi, ang? Ha, shu proyektda bo'ladi. Всё, chiroyli ko'rsanar ekan bu. Ha, bu yon boshdagi narsa. Shunaqa hamma bir vajib yozilgan bu yerda. Navnida nisha solinadi, Всё. unitazi narsa nerada turadi, loyihasi. Santimetr ang? Ha, santimetr narsa yozilgan bu Yana yerda. do'stlar, размер lari. Размер i, vannasi nerada. Birinchi etaj, ikkinchi etaj ekan bu, ang? Отдельно turibdi hammasi. Do'stlar, yana bir qator danishtirib ko'rsatib o'tdik. Общий kvadrat 240. Dokumentlarni ana do'stlar ko'rdingizlar. 200% tayyor, do'stlar. Стройматериал kelib, qurilishni boshlab berasiz. Gaz o'tib turibdi, do'stlar, asosiy. Ko'plar muxlislarimiz bizdan so'raydi. Narxi necha so'm dedingiz? Narxi 240 million dedim. Kelishuv bor. Kelishuv bor. Variantda bormi? Yo'q, iloji bor shu narx. Telefon nomeringiz, брат? 97 522 55 33. O'rtada jay purish, посредник yo'q, прямой mulk egasidan chiqasa, do'stlar. 240 dan kelishib beramiz deydi.